Videomuzda nusxalab olamiz. Ctrl C hamda Ctrl V tugmachalari orqali. Hamda yana Merge Node yordam beradi. Mana bu Color Correct nodini olib turamiz. Buni bizga qulay vaqtda viewerni bu original video ulab olaman hamda o'zimizga eng qulay joyda frame hold nodini olib chiqamiz. Hamda protopaint nodi orqali mana bu joyni chizib o'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Clone uskunasi yordamida o'chirib olaman. Shift tugmasini bosgan holda sichqonchamizni chap tomonini bosib harakatlantirsak mana bu klon uskunamizni doiralari kichrayadi. Ctrl tugmasini bosgan holda sichqonchamiz chap tugmasini bosish orqali mana bu joyini o'zgartiramiz. Bunday holat yomon emas. Ana endi mana shu qisminigina kesib olamiz. Proto node yordamida. Hamda bizga copy node ham kerak bo'ladi hamda primul nodlar kerak bo'ladi. Viewerni merge bo'limiga ulaymiz. Proto node yordamida kesib olamiz mana shu joyini o'zini. Ranglari bir-biriga mos kelishi uchun mana bu ishlatgan color correct nodlarni nusxalab olamiz. Ko'rishimiz mumkin. Mos keldi.
biroz kengaytirib olamiz hamda rotoyimizdan oldin blur node berib olamiz. Ya'ni birni bosib ko'radigan bo'lsak biroz bir-biriga yaxshi kirishadigan qilib blur beramiz hamda merge node'iga qaytib olamiz. Alfa kanalni o'chiramiz. Holat yomon emas. Ana endi bu hamma kadrda mana shunday yaxshi harakatlanish uchun o'tgan darsimizda ishlatganimiz kabi kamera nodi hamda kart 3D nodlari yordamida biriktirib olamiz. Va tab tugmachasini bosib 3D sahnamizga o'tib olamiz hamda kesib olgan rotoyimizni o'z joyiga joylashtirib olamiz.
Bu kesib olgan rotoyimizni o'zining aniq joyiga joylashtirish biroz mushkul. Bu bizdan biroz vaqt oladi. Juda ham yaxshi. Endi yana qo'shimcha ravishda mana bu yerga reklama doskasini yopishtiramiz. Buning uchun o'zimizga kerakli bo'lgan rasmni tushirib olamiz. Rednode orqali. Biz buni mana bu binoni ustiga qo'yishimiz kerak. Shuning uchun mana bu eng oxirgi noddan keyin olamiz. Yana bizga merge node kerak bo'ladi. A qismini bu yerga olaman. Bu videomizni sifati kattaroq, o'lchamlari katta. Bunga ham reformat nodini olib chiqaman. Va bu yerdan fill tugmasini bosaman. Kamera nodni nusxalab olaman hamda bunga ham kart 3D nodini olib tushib olaman. Va buni ham o'zimizga kerakli holatga keltirib olamiz. Rotate o'qiga -90 yozamiz. Hamda uniform scale bo'limidan olib chiqamiz. Buni mana bu binoga biriktirish uchun biz point cloud'ni yoqib 3D sahnasiga o'tib olamiz hamda binoimiz joylashgan joyga yaqinroq holatga keltirib olamiz. Biroz oldiroqqa. Biroz kichiklashtirib olamiz. Rotate yordamida biroz surib olamiz.
joylashuvini ko'rib olamiz. Joylashishi yaxshi. Ana endi buni biroz yoritib olamiz. Glow nodini olib tushamiz. Hamda buni parametrlarini ko'rib chiqamiz. Sonra bunga blur nodlari yordamida xiralashtirib olamiz. Chunki bu yerdagi jismlar juda ham xira. Bu tiniq bo'lishi reallikdan uzoq bo'ladi. Point cloud'ni o'chirib turamiz. Mana bu yerdagi kataklarni yo'qotish uchun. Mana bizda mana bunday natija. Endi siz o'zingiz mustaqil bundan ham ko'proq imoratlar ishlatgan holda, ko'proq clean up qilib, ko'proq detallar qo'shgan holda, yana barcha o'tilgan mavzularni qo'shgan holda murakkabroq ish qilib ko'ring. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.